Олий Мажлис Сенатыда Британия, Шимали Ирландия Бирлашкан Кроллигининг мамлекетимиздаги фавқулодда ва мухтор элчиси билан учрашув бўлиб ўтди. Ҳозир айнан шу ҳақда. Buyuk Britaniya elchisi Tanzila Norboyevani O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi Senati raisi lavozimiga saylanganligi bilan qutladi va uning faoliyatiga muvaffaqiyatlar tiladi. Uchrashuvda O'zbekiston va Buyuk Britaniya o'rtasidagi hamkorlikni, shu jumladan parlamentlararo hamkorlikni mustahkamlash masalalari muhokama etildi. Ta'kidlangandek, kelgusida ham qonun chiqaruvchi organlar o'rtasida hamkorlik yanada takomillashtiriladi. Bu esa ikki tomonlama savdo-iqtisodiy va madaniy-gumanitar aloqalarni kengaytirishga ko'maklashishi ta'kidlandi. Shuningdek, muloqotda o'tkazilgan parlament saylovi yakunlari, demokratik islohotlarni yanada chuqurlashtirish, do'stlik guruhlari va nohukumat tashkilotlar orqali aloqalarni kuchaytirish xususida fikr almashildi. Men yurtingizda bo'lib o'tgan saylovlarda oilam, ya'ni turmush o'rtog'im va 10 yoshli qizim bilan ishtirok etdim. Xususan Toshkent viloyati Olmaliq shahridagi saylov uchastkalarida bo'lib, ovoz berish jarayonlarini kuzatdik. Saylovlar yuqori darajada va ko'tarinki ruhda o'tdi. Muloqotda Timothy Tarlot bo'lajak qo'shma tadbirlarga, jumladan joriy yilda O'zbekiston-Britaniya savdo-sanoat kengashining navbatdagi majlisi o'tkazilishiga e'tibor qaratdi. Bu Buyuk Britaniya va O'zbekiston o'rtasida savdo munosabatlari rivojlanishiga ko'maklashadi. Suhbat davomida tomonlar ikki mamlakat o'rtasidagi hamkorlikni mustahkamlash maqsadida parlament salohiyatini kuchaytirish, saylov jarayonini takomillashtirish bo'yicha qo'shma loyihalarni amalga oshirishga kelishib oldilar.